Damasni o'zini заводской ga yetmaydigan aka ukalarim uchun, yo'q, adashasizlar, aka ukalar. Sizlar uchun Gelik diska olib kelib qo'yganmiz. Звёздочка lar o'ynab, qimillab turadi. Bir bitta братишка ko'chada qolib ketdi-da, shunday telefon qilib, "Aka, o'zini заводской jonga tegdi. Qichiq diska taqib bering", deydi mana. Sizlarga. Assalomu alaykum. Gap yo'q, lekin ishlarni ustasi ekansizlar. Qatdan ham chiroyli, zo'r chiqdi. Narxlari ham zo'r. Narxlari вообще. Bonus deb чётко qilib berganlar. Gap bo'lishi. Rozimisiz, ukam? Albatta, 100% roziman. Sizlar rozi bo'lsanglar bo'ldi. Aka uka, Chiqdi. Aka ukalar, kimga shunaqa diska ballonlar kerak bo'lsa, тем более ballonni ham hozir mana почти Mishlenga o'xshab mana ballonni chekalari haligi yonib turadi. Juda ham sifatli. Mana shunaqa ballonni o'zimiz ham qo'yib berdik. Bu ballonni, to'g'risi, juda ko'p odam taqdi, hali biron marta uyaltirgani yo'q. Bu ballonni ham bonus, diskadan ham bonus qilib berdik. Ikkita uchta narsadan bonus qilib berdik. Сразу telefon qilib, "Aka, mardga mardman", deydi. Mana biz ham mardga o'ynaymiz dedi. Ukam, rozi bo'lsang bo'ldi. Siz rozi bo'lsanglar bo'ldi, aka. Kimga shunaqa diska ballon kerak bo'lsa, mana shu qo'ldoshga murojaat qilaverasizlar.